Barchaga assalomu alaykum, bolalar. Bugun biz 60 000, 120 000 va 250 000 so'mlik akkauntlarni обзор ko'rib chiqamiz. Biz hozir 60 000 akkauntdamiz, 60 000 akkauntda bu bor, bu bor, bu bor. Kaskalardan bitta ekan, bosh kiyimlardan bu bor. Очки lardan yo'q нормальный. Maskalardan нормальный yo'q. Депозитlardan bu bor, bu bor, bu bor. Shunaqa qizilroq seti bor. Ha, te 60 000 so'mga bundan нормальный akkaunt topish qiyin. РП ni puliga kam. Va pastki setlardan bu, bu bor, bu bor, bu bor. Ate bu akkauntda ходок bor. Bu bor. Oyoq kiyimlardan. Va endi laboratoriya. Laboratoriya bittadan skin bor, u ham bo'lsa M3 ga. Va mashinalarga ham mashinalardan bu bor. Va bizning akkaunt обзор imiz tugadi va biz keyingi akkauntga ketdik. Mana biz keyingi akkauntimizga ham kirib oldik. Va akkauntimiz 120 000 akkaunt. Va akkaunt bir sezon RP solingan. Bu kiyim bor. Bu bor. Bo'ldi. Kaskalardan S1 kaskasi bor ekan. Bosh kiyimlardan bu bor, bu bor. Bo'ldi. Очки lardan нормальный yo'q bu akkauntda ham. Maskalardan bu bor. Bo'ldi. Tepasi bu bor. Doktorni tepasi bor. Va mana bu futbolka bor. Sumkalardan shular, oyoq kiyimlardan bu bor, ходок. Oyoq kiyimlardan bu bor. Mashinalardan dachaga bor skin, baggiga bor ekan skin, kemaga bor ekan skin. Va endi laboratoriyaga, laboratoriyada ikkita Thomson Kilchat va bu akkauntimiz ham обзор i tugadi va nihoyat sizlar kutgan eng qimmat, ya'ni bu videoda eng qimmat akkaunt 250 000 so'mlik akkauntga kirdik. Va bu akkauntimizda nimalar bor? Hozir uni sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Qani unda ketdik. Akkaunt shunaqa turishi va tepa past setlarda Mifila, ya'ni RPda olinganlar, tepa pastdan bu bor. Bu bor, qoplonli set, keyin bu bor, kaskalardan shular, bosh kiyimlardan ikkitalik soch bor, qimirlab turgan nur yuziga tushirilganman, soqcha bor, bu bor, bu bor, очки lardan lenta bor. Maskalardan нормальный bu akkauntda ham yo'q. Tepa setlardan bu set bor. Bu bor, bu bor. Valker bor. Kiyimi. Sumkalardan bular. Oyoq kiyimlardan bu bor. Oq kapitan set ishtoni. Bu bor. Ananas set ishtoni. Ходок. Oyoq kiyimdan bu bor. Ananas setda oyoq kiyimi bor. Mashinalardan UAZga bosgan. Dachaga bor, unga bor. Mataska bor. Baggiga bor, Livik baggisiga bor, keyin kemaga bor, bunga bor, aeroplanga bor. Mana bu yangi kelgan avtobuschaga ham bor. Endi laboratoriyaga, laboratoriyada miltiqqa bor. Bunga bor, DPga bor, bunga bor, VCCga, bu ikkitaliga bor, Scarga bor. Bunga ham bor, P90ga bor, mutantga bor. Karga bor, Grozaga bor, UMP2 416 killchat va akkaunt obzorimiz tugadi. Bu videoga like va menga obuna bo'linglar.